70 yil el yashab Qur'on, Tavrotsiz, erlar nochor qoldi ayol avrotsiz. Zamon duradgori asbob yaroqsiz, ilma teshish tomni yamashga tushdi. Qor qora yog'moqda, yomg'ir zafaron, daryolar o'rnida oqmoqda armon. Har podsho o'zicha chiqarib farmon, qolganlar bir-birin bulg'ashga tushdi. Har yerda hokim haq, arboblar g'olib, qonun shularniki, shularda qolib, eng katta aybdor bir chetda qolib, jazoni boshqalar o'tashga tushdi. Hayronman sen o'zbek degan millatga, yeringni to'ldirding maraz illatga, ne javob aylarsan bunday kulfatga? O qara, poydevoring nurashga tushdi. Na shomda ishing bor, na tongda yoding, aroq uyqu bo'pti bor e'tiqoding. Jahon sahnasidan o'chmoqda oting, nomingdan boshqalar so'zlashga tushdi. Ko'kda yo'q Ulug'bek ochgan yulduzlar, ko'hna Urganchini mana yemoqda tuzlar, yer osti boyligini begona ko'zlar izlab, kavlab, tashib, ana u yoqda gazlashga tushdi. Nechun qoralaysan sen o'z o'tmishing? Ha, amir ham o'z kishing, xon ham o'z kishing, ko'rarmanmi seni unib o'sishing? Nechun parvonalar otashga tushdi? Bayqarang qotildir, Temuring xunxo'r, Manguberdi zobit, xor mangayi sho'r, ne xarob millatsan. Bormi biron zo'r? Ustunlar tiklanmay qulashga tushdi. Jannat O'zbekiston deding. Jannating qani? Shuncha mehnat qilding. O'zbegim, mehnating qani? Sig'ingan, suyangan davlating qani? Har daydi it seni talashga tushdi. O'zing bo'lsang deng o'zingga qozi, har og'ir yengilga bo'lardik rozi. Yetti yotlar qo'yib nosoz tarozi, oq qorayni teskari o'lchashga tushdi. Azizlar, inson bir tug'ilar, qayta tug'ilmas, asl bunyodkori qayta urilmas, asl rost narsalar qayta qurilmas, axir o't boshqayu suv boshqa tushdi. Bilganing, ko'rganing paxta bo'lib tur, aqling, tafakkuring axta bo'lib tur, yuz sariq, jigaring so'xta bo'lib tur, nasling shajarasi budrash.